Assalomu alaykum. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Salomat. Assalomu alaykum, Saxovat UZ kanalini Saxovat Pesha aqlli, dono, zukko kuzatuvchilari. Bunaqa video hech qilmagandim. Emina Saxovat UZda hali bunaqa video bo'lmagan. Rostini aytsam, Anvar o'rtog'im bir chiroyli video qo'ygan ekanlar, ko'rdim-u. Shundan keyin kayfiyatim tushib ketdi desa ham bo'ladi. Bizda mana kechki payt bo'layapti. Kunduzi ko'rganman o videoni, to kechki payt bo'lguncha xo'jayin ishdan kelganlaricha bu kishi bilan maslahat qilib, gaplashib bir qarorga kelmaganimizcha ko'nimda g'ashlik bor edi. Nima haqida gap ketayotganini bilmoqchi bo'lsangizlar yoki shu videoni oxirigacha ko'ringlar, yoki bo'lmasam shoshib ketayotganlar bo'lsa Oxunov TV'ni kecha qo'ygan videolarni bitta o'tib ko'rsangizlar, nima haqida gap ketayotganini batafsil tushunib olasizlar. Xullas kalon bir oila haqida. Hamishakidek qiynalgan boshqa deymizu, lekin mana bu chiqarilgan mavzu, mana bu bugungi bo'layotgan ish hamishakidan tamoman boshqacha. Chunki u yerda hozir basradavshi deymizmi? Yosh bola beshikda yotadigan chaqaloq. Ja hech narsani tushunmaydigan. Qani edi bolalarga tug'ilishdan oldin vibr berilganda kimni oilasiga tug'ilasan, kimni farzandi bo'lasan deganda, mana shu beshikda yotgan chaqaloq o'sha otadan tug'ilmaslikni Xudodan so'ragan bo'lardi. Lekin afsus, bu narsa vibr yo'q. Xudoim shuni ravo ko'rgan ekan, shunday tug'ilib qopti shu oilada. Beshikda yotgan chaqaloqda aybi yo'q. Hozir ko'rib turganlar nima haqida Madina bonu gapiryapti, tushunarsiz deb o'zim ham tushunarsiz gapiryapman, chunki shunchalik miyamda gap ko'p, shunchalik aytmoqchi bo'lgan narsalarim ko'pki, bir boshdan terib ayta olmayman. Emotsiya переполняет. Xullas kelon, qiynalgan oila. Ona ikki farzandi bilan. Uyi bor ekan-u, lekin juda ham xaroba ahvolda, yeyishga noni yo'q. O'zining yeyishga noni bo'lmasa bunchalik perejivat qilmasdim. Chaqaloqdi. Ona emizay desa sut yo'q, beray desa kasha yo'q. Hatto butilka yo'q ekan. Butilka kasha qilib berish uchun butilka yo'q. Bola emishni bilmaydi tuzik. Shpritsda pechenyeni uyitib, shprits bilan opasi, 6-sinfga boradigan opasi, mani mushtaribonu qizim bilan baravar ekan. Opasi shpritsda bolani og'ziga o'sha ovqatni quyapti. Endi pechenye ovqatlik qilmasligini men ham siz ham yaxshi bilamiz. Bir kun aldab turish mumkin, yarim kun aldab turish mumkin, lekin unday qilib qachongacha yashaydi? Men o'zim qarab turmayman, albatta bunaqa oilalarga qo'limdan kelganicha yordam beraman. Meni o'zi oilam berdi, bilasizlar ko'pchilik, meni ikkita singlim, bir ukam, ota-onam, hammamiz shu yerda bizi. Singillarim ham bu videoni ko'ribdi. Bir soat bo'ldimikin, sal ochdimiz. Kichkina singlim, Sabina singlim telefon qilib, "Opa, videoni ko'rdingizmi? Do'stingiz video qo'yibdi." Men aytdim, "Ha, ko'rdim, nastroyim ham yo'q." Desam, hozir hisobingizga 100 dollar tashayman, baribir bilaman pul jo'natasiz, qarab o'tirmaysiz. Men yana kiyovingiz bilan maslahat qilib, yana qarab turmaymiz opa. Agar shu ishga siz ham qo'l ursangiz, ozgina bo'lsa ham yordamingizni ayamasangiz, bizlar ham bu yerdan turib, qo'limizdan kelganicha qarashib turamiz opa dedi. Keyin xo'jayinim bilan o'sha videoni yana qaytadan qo'yib berib ko'rdim, chunki bu kishi kuni bilan ishda, ko'rmaydilar videolar boshqa. Qo'yib berdim, magazinga qarzim bor, 500 ming magazinga qarzim bor deganda, birinchi bo'lib magazinga qarzini to'lasin va keyin qolgan boshqa narsalarni ko'mir olib bersin, bozorlik qilsin deb. Hozir ozgina bilaman, ko'rib turganlar hammasi emas, ba'zi birlari hozir kommentariyada yozasizlar. Ha, yaxshi qilgan ishingni maqtanayapsanmi yoki yuborib qo'ygan ozgina 250 dollar, 100 dollaringni maqtanayapsanmi deb. Yo'q, bu maqtanish emas. Men hamisha aytaman bu narsani, maqtanish emas, o'rtoqlar. Kimgadir o'rnak bo'lishi uchun. Mana shunaqa otalar borligidan ba'zida nafratlanib ketasiz. O'zini erkakman deb yurgan, tug'dirib qo'yib bolani holidan xabar olmagan erkaklarga, bilmadim, erkak degan nom ularga xayf. Erkak degan nom ularga xayf. Shuning uchun kelinglar, agar sizlarni ham qo'llaringizdan kelsa,
şu videonun tagida kartalarını qoldiramiz. Dünyadan ozgina ip yiqsayam bir yalang'ochga kiyim bitarkan. Şu üçün sizi biz qarab turmasak, ozginadan yordam bersak, o'sha bolalarda uy remont bo'lib boshlanishiga. Biz bir umr ularni boqamiz deb bo'ynimizga olmayapmiz, o bolani katta qilib beramiz deb emas. Lekin salgina oyoqqa turib olganicha sizi biz yordam qilsak yaxshi narsa bo'lardi. Agar qo'lingizdan kelmasa, hech bo'lmasa, dasturxon boshida o'tirganingizdami yo joynamoz ustidami bir duo qilib qo'ysangiz, ana shuni o'zi kifoya. Hammalaringizni juda ham yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz ham endi qo'limizdan kelgancha hozir jo'natamiz. Bundan keyingi loyihalariga qarab, qani do'stim Anvarjon bu ishni qaysi shogirdiga topshiradi va kim u ishni olib boradi, shunga qarab xudo xolasa oxirigacha. Endi oxirigacha deganim, remontini qilib berib, shu oilani ozgina ko'mak bo'lgunicha men qarab turmayman. Uzoqda bo'lsam ham qalban o'zbeklarimga, o'zbekistonliklarimga yaqinman. Hammalaringizni juda ham yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli Saxovat Uz kanalini saxovatli hamda sadoqatli obunachilar. Yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Dalina TV kanalida, Ezgu Amal kanalida, Anvarjon Oxunov hamda Oxunov TV kanallarida ko'rib, kuzatib turibsizlar. Janjigina bolajonimizni qo'limizdan kelgancha sizlar bilan birgalikda siz saxovat peshin insonlar bilan birgalikda qo'limizdan kelgancha davolat qilishlikka o'sha uy joylarini chiroyli ta'mirlashga harakat qilyapmiz. Dalina TV kanalida ko'rdilaring. Mana o'sha Farg'onadagi Farovon klinikasida mana shunday dorilarni yozib bersangiz, aptekaga keldim. Men bilgan aptekalar ichida o'sha Farg'ona shahridagi Vatnidagi eng orzon apteka akamiz bilan gaplashdik. Videoga akamizni tushirmaymiz-da, orzoroq qilib nima qilib hisoblab berishadi. Endi ezgu amal yo'lida, yaxshilik yo'lida xudo xolasa akadan dorilarimiz bormi shular? Bora, kim o? Asa bir yosh bolajonimizga. Shularni bering aka, orzon qilib iloji boricha endi. Bu savol yo'lida shunday beraman bularmi? Yo'g'i. O, qani, azobunachilar bu kutilmagan narsa bo'ldi lekin. Alloh yo'lida, shunday. Alloh rozi. Bitta videoga chiqib qo'ying aka, yaxshi bo'ladi. Bu video hozir men sizga aytsam, Amerikadagi Madina xon degan opamizning kanallariga qo'yilayotgan video, bizga juda ham yaqindan yordam berayotgan, shu oilaga qo'llaridan kelgancha oilaviy ko'maklashgan opamizga ketyapti. Madina xon opa, mana sizga o'xshagan va boshqa obunachilarimizga o'xshagan bir akamiz. Aytayman, men bu nimaga ancha oldin ham kelib o'zimizga kerakli bo'lgan dorilarni shartdan topib ketganman. Haqiqatan ham juda ham arzon. Lekin shunday beramiz ishani, ichapchasini berib emasa ham bo'lmaydi, chunki bu doridan bo'ladi. Shunda Alloh yo'lida, tana joningiz sog' bo'lsin. Hurmatli azobunachilar, birinchi marta shu narsaga guvoh bo'lyapman. Birinchi marta shu narsaga aptekada guvoh bo'lyapman. Alloh rozi bo'lsin. Tana joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi akajon. Qo'lini qo'lga olgan. Qo'lga olgan. Qo'ltasi yo'q, qo'ltasi. Eng kichigi bor, 2 yoshli bir bolajon. Bitta o'g'il bo'lgan. O'g'il bola. 98. Otasi yo'q. Nima deysiz? Grip-kirim bilan shpritsan olishmiz. Aha. Akajon chichapchasini bo'lsa nima qilib bering? Ha? Ismingizni aytib o'tib ketingchi. Omonmanz akamiz, ha? Kerakli azobunachilar, mana shuncha narsa shunday bepulga berishdi, Alloh rozi bo'lsin. Bo'lmasa men kanalda aytib beray sizga, iloji bitta qog'oz bilan uchga bering. Shu kanalda chiqadi aka, men yozib beray sizga. Akamizni haqqiga duo qilib bersizlar, to'g'risi birinchi marta bu holatga duch kelishim. Bu qalamda yozaveraymi? Akajon bitta ko'ringchi mana. YouTube'da Saxovat Uz. Men menga katta kanalimizga ham yozib beraman. Bu
Mana Oxunov TV taydagi rahbarimiz kanallari. Anvar akam. Shogirdlari bo'lamiz. Aka Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Tanizingiz sog' bo'lsin. Bu oqpa sizlar azoblasizlar. Bo'lmasa o'sha bu oila uchun hozir ijaraga ijaraga hamki sizlarga o'xshagan bir obunachimiz uylariga taklif qilganlar, ya'ni o'sha 20 kun yoki 25 kun davomida shu uyda nima desa bo'ladi? Bu xonadon, bu opalarimiz, bu opamiz, farzandlari, hamda o'sha kichkinagina o'g'lonimiz yashab turishadi. O'zi hurmatli aziz obunachilar, bizni chaqirgan odamlar yordamga muhtoj. Lekin shu o'zi ijarada yashashadi. Hozir borgandan keyin ko'rasizlar. O'zlari ijarada yashashadi. O'zlari yordamga muhtoj, lekin mana kecha o'sha Telegram kanalga yozgan murojaatimdan keyin Abdurashid iltimos, shu soatga biz ham ega bo'lib qolaylik, shu oilani bizikiga olib bering. Bizda misol erkak kishi yo'q, bemalol yashashaveradi degani uchun men endi ijaraga hozir 50 dollar, 100 dollar yoki undan oshiqroq summaga bitta kvartira olmadimda, shu opamizning xonadonlariga olib boramiz. Hammasi endi ayollar bemalol shu 20 kun, 15 kun yoki bir oy yashab tursa bo'laveradi, produktlarni qilib beramiz lekin. Azizlar bo'lmasa videoda hatto davom ettiramiz. Ketdik. Bana ne olayım? Yürüyor mu bunu efendim? Gel oyla abunatçılar bana. Ayet okyanımızdik. Hürmetli yazdı abunatçılar. Bakı. Ayet ilgen joy geçirdik. Zira. İşte uzlar icarada turup bulsa hem. Şu oylanı. Menfaatini közler. Allah'dan razılık umididir. Bir opamız. Biz uyimizga olib keling, shu savobdan biz bahramand bo'laylik deyishdi. Shuning uchun kelyapmiz, kelinglar. Yuringlar qani, bismillah rahmon rahim. Katta qorong'ida nima dedi? Kelinglar, qo'ysizlarmi? Yuringlar, ishtaha qolmadi mashinada. Ha, hozir dori yozdingmi? Hozir ham oldilaymi? Uni mana hozir ajinola qolaveringlar. Durursun, ilte gelen doktor gibi var mısın? Bugün bu... Tiro ile Mersedet'in çekimi yerine sorsan. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Abla yaşlı mısın? Salamat mısın? Tiro ile. Tiro ile. Hoparımıza, uzunuz hoparımız. Yiğitçen, hoparımıza bulmayla. Zorat bulmayla. Kim oluyor? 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 Oylasın da bana. Potreyle. Ha, aşağı potreyle olurken bana. O zaman bir de kiri ver, şimdi dua edin. Hammamiz sog' salomat edik. Mana ularga uylari joylari tayyor. Hammamiz sog'miz, umri rizqlariga baraka bersin. Hamma xushkayfiyat, xushaqarisin, serobgarchilik bo'lsin. Hamisha sog'lik salomatlikda ko'rishuvimiz. Ishlaringiz rivojlanib bersin. Hurmatlaringiz bo'lsin. Va
Xudaya sağ salamat yuroringlar. Sağ bo'linglar hammalaringiz. Sağ bo'ling. Sizlar bunday noqulay vaziyatga qo'yib. Yo'q, bemalol aytdim-ki, o'zim bemalol olib kelaveraman, ko'rishaveraman. Shu savobdan men o'zim bahramand bo'lib, yangi chiqib kelyapman. Yaxshi. Endi moddiy tomondan boshqa tomondan yordam berilmasa, bu boshqa tomondan yordam berib, bizlar yashab kelaveramiz, topayuka bo'lib. Hurmatli azobunasizlar, aytib o'tdim-ku, o'zi ijarada yashaydi bu opamiz. Onaları hem kasar, bimbo. Dalina Tola kanalda olup görüyorsunuzlar. O da olası bu videodaki Ezgi Amal kanalına ötselerin Ezgi Amal'ın şu aileden haddini deyip video kılamız. Bu aile uzayan şimdi bir maddi tamamlama sahavatke nümetse buladı. Maddi tamamlama sahavatke muhtaç. Uzun muhtaç aile. Lekin endi hatta erkaklar yo'q bo'lganligi uchun endi hozir 100 dollarga boshqa vakillar topib, ya'ni pulni haq pulini deganlarga nima qilish kerak edi? O'sha ham bo'lsami? O'sha ham bo'lsa, qish kunida topish qiyin. Juda qiyin. Ha. Endi mani ham sinfdoshim. Muhtaram. Har zamonda bir xabar olib ketamiz. Bugun kelodim. Tanijonim sog' bo'lsin. Grivnik kelgan ekanman. Omadlaringni bersin. Ha, rahmat. Tanijonim sog' bo'lsin. Sağ olun. Ustozimizdan ruxsat oldik, hurmatli azobunachilar. Mashinaqa desek, endi mayli, endi o'sha opamizga ham rahmat, bir chiroyli qilib duo qildirib qo'yasiz. Qo'yaydan kelgancha o'sha yordam berib turasizlar opamizga ham deyishdi. Omadlaringiz. Kelgunimizgacha mana chiroyli qilib osh ovqatlarni ham vaqtida yeyishga. Osh tindi kelyaptimi? Osh Hurmatli azobunachilar, bo'lmasa videoni chatda yakunlayveramiz. Noqulay vaziyatga qo'yingizda. Yakunlasak bo'ladimi operatorimiz? Yakunlasak bo'ladimi? Havosalaring oltin bo'lsin, tan jonim boshlaring toshdan bo'lsin. Shu o'rtog'imga Xudoya sabr qanoat berib, Xudo dardlariga shifo berib, sog'-salomat otdek bo'lib, uni qizini baxtiga, uni nevarasini baxtiga sog'qina yursin. Shu qizimizni ham bir joyga nima qilarmayapti, shu onasidan ko'zatilgan bechora. Azizlar sog' bo'lsin, duolarini olsin. Marg'ulonsoyga borib bechora har zamondagi ishlarga. Hurmatli azobunachilar, rahmat. Sizlar bilan vaqtinchalikka xayrlashamiz. Shu proyektni birga boshlayapmiz. Xudo xolasa birgalikda tugatamiz azizlar. Xudo xolasa yaxshi ishlar oldinda. Madina opani ham qo'llab turinglar azizlar. Rahmat hammaga. Xayr.